Assalomu alaykum, hurmatli gazeta ofisial kanal a'zolari. Sizlar bilan Tohirjon Ezonov. Bugungi mavzuyimiz kechagi darsda davomi. Kecha biz nima haqida gaplashdik? Kecha birinchi o'rinda sekretni qo'llash uchun oldiniga bir chashka qahvadan, ya'ni ozgina-ozginadan qo'llash kerak. Va mana shunda sizga ishonch hosil qilingandan keyingina keyingilarni birin-ketin qo'llab-qo'llab ketaverishni ko'rib chiqdik. Albatta, birinchi o'rinda ishonch bo'ladi. Agar siz bu narsa o'zingizga kelishiga ishonmasangiz, ishonchingiz komil bo'lmaydigan bo'lsa, siz hech qachon bu narsani torta olmaysiz. Shuni yaxshilab tushunib olishingiz lozim. Shuning uchun birinchi o'rinda bu yerda ishonch, ya'ni biz yana shuni aniqlaymizki, istaklarimizni ham o'zimiz belgilab qo'yamiz. Mano katta, mano kichik. O'sha kichkina misol aytaylik, bir chashka qahva nima? O'sha bir chashka qahva kelsa kelmasa menga baribir deb tur, oddiy qo'llaysizda, ichinglarga kirib ketmaysiz. O'shancha amalga oshadi. A boshqa reja bo'lsin, vahima qilib tashlaysiz. Shuning uchun qiyin bo'ladi, amalga oshishi uzoq chiqadi. Va bu yerda sirli texnikalarni bilmaganligingiz uchun qiynalib qolasiz. Xo'p, batafsil ishni xohlasangiz, agar kanalimizga yangi qo'shilgan bo'lsangiz, albatta har kuni ertaman joylab qolyapmiz, tepaga chiqsangiz yoki sekret uz botimizga kiradigan bo'lsangiz bemalol topishingiz mumkin. Bugungi mavzu sekret kinoda aytiladigan eng asosiy gaplardan biri, judayam katta ma'noga ega gaplardan biri, bu diqqat qiling. Ko'rib turgan narsalar haqida o'ylash natijasida yana shu narsalarni o'z hayotingizga tortaverasiz. Hodisalar qaytariladi. Siz yana shu haqida o'ylaysiz. Tortish qonuni yana o'z ishini qiladi. Bu hol yana qaytariladi. Boshi berk ko'chaga kirib qolganday bo'lasiz. Tushundingizmi? Bu haliga bankdan kirib qog'ozi qarzi to'lab qo'y degan odam o'sha haliginani ochayotganda kanyotni ochayotgan uf deb mashhur tortib ochadi. Xuddi mana shu joyda aytilib ketadi. Yaxshilab ko'ringlar. Aytaylik sizni bu yer nima deyapti? Agar siz muammoingiz bo'lsa, siz faqat muammo haqida o'ylaysizda, muammoingiz natijasi uf yana qarz. Uf yana bunaqa, uf yana ishimning ish yurishmayapti. Siz mana shu ish yurishmasligi haqida o'ylaysiz, olamga oyoqdan nuqtasiz va mana shu vaziyatlarni tortib kelasiz. Yana shu haqida o'ylaysiz, yana tortib kelasiz. Yana shu haqida o'ylaysiz, yana tortib kelasiz. Agar siz mana shu sirni tushunib yetmasangiz, bir umr siz o'zingiz xohlamagan hayotda yashab kelasiz. Bir umr umringiz oxirigacha o'tib ketaveradi. Bu koinot sizni yig'izga xulosamaydi. Voldob to'yib ketdim, yaxshi kun bormi degan gaplarga quloq solmaydi. Koinot aks sado. Qarang, oynaga qarang, oynaga qarab turib, sen yaxshisan, sen mehribonsan desangiz nima bo'ladi? O'zingizni aksdan sizga shu gapni qaytaradimi? Koinotni ham xuddi mana shunaqa deb qo'yavering. Ya'ni siz unga qanday ko'z bilan qarasangiz, xuddi shunday ko'z bilan. Yana ham dehqonchasi aytganda, Xudoim, Xudoim aytgan, men bandamni gumonidaman. Men haqimda qanday o'ylasa, men shundayman. Namuncha rahimsizsan, beshafqatsan desa, ha, o'sha sifatlarni namoyon qilaveradi. Shuning uchun boshimizga ozgina g'am tashuvchi qo'ygan bo'lsa, stressdan qiynalgan bo'lsa, nolish kerak emas. Uni yechimini topishni harakat qilish kerak. Xo'p, mana shu narsalarni tushunib oldingiz. Shu narsalarni tushunib yetdingiz mana. Xo'p, bu narsalarni tushunib olgan inson nimalarga erishadi? Mana siz nima haqida o'ylasangiz, sizning fikrlaringizning natijasi mana shu o'zingizning hayotingizga shunaqa vaziyatlar orqali tortib kelishini tushundingiz. Mana shuni tushunib yetgan sohotingiz nimalarga ega bo'lasiz? Ya'ni nimalarni tushunib yetasizki, siz hayotingizda qanday o'zgarishlar paydo bo'lishni boshlaydi. Diqqat qiling. Buni yozib qo'ysanglar ham mayli. Buni yaxshilab tushunib olgan inson quyidagi
afzalliklarni qo'lga kiritadi. Birinchisi, o'zida yo'q, lekin istayotgan narsalarga qanday erishishni biladi. O'zida yo'q, lekin qanday o'sha o'zingizda yo'q narsaga qanday erishishni bilasiz. Chunki siz o'zingizni fikrlaringizni o'zgartirishni bilasiz. Hissiyotlaringizni o'zgartirishni bilasiz. Biroq uchun boshida aytuvdi, chunki affirmatsiya qilsam, men istagan narsa bo'lmayapti, ozginasi bo'lyapti deganda aytdim. Siz o'sha tilingiz bilan qaytarayotganda, bu yerda hissiyotlaringiz, ongingiz qo'l bu narsa amalga oshmaydi, men gapirsang ham deydimi desam, ha, shunday deydi deyapti. Ko'rasizmi? Ya'ni fikrlari bilan hissiyotlari teng kelmagan. Sirli texnikalarni tushuntirdim, Xudoga shukr, hammasi yaxshi bo'lib ketdi. Ikkinchidan, o'zini qiynab turgan va ustiga-ustak qayta-qayta sodir bo'layotgan muammolardan qanday qutulishni biladi. Ya'ni sizga ham shu qarzingni ber deb kelaverdi. Voy, yana keladi-da bugun. Voy, yana qarz keladi-da. Voy, yana so'rab keladi demasdan, siz qarzdan qutulganingizni tasavvur qilib, mana shunga siz chastotasiga moslashishni boshlaganingizdan keyin sizga birin-ketin yo'llar ochilishni boshlaydi. Kecha top aytdim-ku, men 5 million topishni xohlagandim. Lekin qanday topishni bilmadim. 5 million topishni his qildim, minnatdor bo'ldim deyapti. Menga ingliz tili o'qituvchisi va repetitor o'tishdan taklifchilar ko'payib ketdi, birdaniga o'quvchilar ham ko'payib ketdi, shunaqa talablar deyapti. Bu nima bo'lsa kerak bo'lmasdan. Ha, tasodif deyishingiz mumkin. Agar siz tasodif, bu shunchaki omad deydigan bo'lsangiz, siz butun umr omadingizni qachon omadim kulib boqar deb o'tib ketaverasiz. Keyinchisi, hayotning murakkab davrida eng birinchi navbatda nimalar qilish kerakligini biladi. Qarzga botib qolganda, tushkunlikka tushib qolganda, yana nima? Qiynab turgan qanday vaziyat bo'lsa ham, mana shundan qanday chiqishni bilasiz-da, chunki bilasiz, fikrlaringiz, hissiyotlaringiz o'zgartirsiz bo'ladi. Siz qachonki fikrlaringizni, hissiyotlaringizni yaxshi tomonga o'zgartirmas ekansiz, muammo o'z-o'zidan hal bo'lmaydi. Chunki men buni o'tgan darslarda aytganman. Qancha yomon narsa o'ylasangiz, ongingizda shu narsani totib kirgisi keladi deganman. Shuning uchun birinchi o'rinda sizni fikrlaringiz, sizni mana shu bugungi hayotingiz, hozir qanday ahvolda bo'lishidan qat'i nazar, o'tgan paytingizda 1 yil oldin, 2 yil oldin fikrlaringiz natijasida kelib chiqqan. Meni bugungi hayotda o'tgan fikrlarim natijasida kelib chiqqan. Bunga men 100% garantiya beraman. Chunki men o'zim buni sinadim. Keyingisi nimalarga ega bo'lishdi? O'zini rivojlantirmayotgan va ortda qolayotgan muhitdan tezda va oson voz kechish. Bitta muhit qanday yoqmayaptimi? Ana shu muhitdan qanday qilib chiqib ketishni bilasiz-da. Chunki aks ettirish qonuni. Sizda shu narsalar bor, yo shu narsani tan olish kerak, yo qabul qilish kerak. Yo parvo qilmaysiz, keyin chiqib ketadi. Va oxirgisi, sog'lom, baxtli va badavlat yashash uchun atrof muhitning ta'siri katta ahamiyatga ega ekanligini biladi. Mana shu. Qarang, siz mana shu oddiy ozgina ikki og'iz gapni tushunish orqali siz nimalarni hayotda tushunib yetasiz va nimalarni o'zingizni hayotingizda o'zgartirishga qodir bo'lyapsiz. Tasavvur qiling, doktorga bordingiz. Endi kinoya, siz saraton kasalligiga uchrabsiz. Endi yog'i biroz bo'lsa bir 2 hafta umri qopti. Bo'ldi endi, qo'limizdan hech nima kelmaydi, nima deysiz? Darrov uyga kelasiz. Agar yana ham bir spokoyniy ayol bo'lsangiz, yomsa erkak bo'lsa, o'zingiz yaqinlaringizda yashirasiz va bu dunyoga to'yib qarashni boshlaysiz, kafallarni tayinlab, boshqa qilasiz, tayinlanasiz ham yo'q.
Lekin siz o'zib o'lishga tayyorsiz-da? Vaholanki u doktor boshqasini natijasini, boshqasini varag'ini o'qiyordi. Ismlar bir xilligi uchun yoki familiyalar bir xilligi uchun. Lekin siz o'zib o'lishga tayyorsiz. Hech kimingiz og'rimayapti, hech kimingiz bezovta qilmayapti. Bu nima bu sekret bo'lmasdan? Sekret dinoda nima qilyapti ko'rgan bo'lsanglar? Ko'rmagan bo'lsanglar ko'ringlar, qo'yib qo'ydim bepul. Saraton kasalligiga uchragan ayol, men o'zimni saraton emasman deb faqat xursandchilikda iborat komediyalarni ko'rib kunini o'tkazgan va oqibatda mana shu insonni haqiqatda ana shu kasallik yo'q bo'lib ketgan. Biz shunday qila olamizmi? Yo'q, qila olmaymiz biz. Bizga o'zimizni o'zimiz aldayotgan, hojazo bo'layotgandek tuyuladi. Kecha bir o'quvchim aytayapti, men deyapti, tushunda pichoq ko'rdim, ertaman turdim, vao, bugun uyda aniq urush janjal bo'lar ekan-da, pichoq yomon narsada deb turib ana qildim, ertaman rozi urush chiqdi. Bugun nastrenam yaxshi emas bolam deydi. Ular ko'ringlar, ya'ni tushda pichoq ko'rganlik uchun o'zi u bugungi uyda notinchlikni tortib olyapti. Men telefon qildim, bu o'ylaringiz aynan tortishqonni o'zi emasmi dedim. Pichoq nupusi nima bo'ldi dedim. Tushga nimalar kirmaydi dedim. Shunga ham e'tibor bering, tushingizni o'zingizni o'zingiz ta'birlab ana qilib kelmang. Ana shu hozir mashina davomida tush haqida ajoyib bir rivoyatni aytib beraman. Bir tushni ta'bir qiladigan odamni oldiga bitta odam kirib ketdi. Xafa holda. Taqsir, bugun o'sha tushimda burnim qonadi. Ahvolim chatoq, shuning uchun bu tushning ta'birini bilgan keldim, falogaman. Menimcha hamma ishlarim to'xtaydiganga o'xshaydi, yo katta bir bankrot uchraydiganga o'xshayman deb ketdi. Keyin tushni o'sha ustoz aytibdi, ha bo'pti. Siz umsam ma'lum bir vaqt o'sha savdoyingizni to'xtatib turing. To'xtatib turing dedi. Payt kelganda ya'ni yurishtirib ketaverasiz debdi. Hali odam ha bo'pti, xomish chiqib ketdi. Yana bitta odam xursand bo'lib ketdi. Xuddi o'sha dard bilan. Ta'sir meni tushimda burnim qonadi. Savdogarman, menimcha endi yana bu savdoyimni rivojlantirishni bir yo'llari ochiladi-yu degan ekan. Haliga odam to'g'ri aytdi, to'g'ri aytdi. Sen yana harakatni qilaver, yana ham savdoing rivojlanadi. Debdi. U tushni ta'bir ko'radigan odamni yonida o'tirgan shogird aytibdi. Ustoz, kelasi odam bir xil savol bilan, bir xil tush bilan bir xil kasb bilan keldi. Nimaga ular ikki xil javob berdi? O'zi bittasiga savdoni to'xtatib dedingiz, bittasida savdoni rivojlantirib dedingiz. Degan ekan, ustoz aytdi, to'g'ri ular bir xil savol bilan keldi, lekin ikki xil kayfiyat bilan keldi degan ekan. Shuning uchun tushga harbalo kirsa, o'zingizni yomon narsaga yo'yib olavermang. Siz mana shu narsani tushunib olishingiz kerak. Sizni aytaylik juda yomon holatdasiz. Mana shu yomon holatingizni mana shuncha darslarni eshitib siz o'zingiz tortib olganingizni tushundingiz. Attay. Men mana shu narsani 2 yil oldin o'ylagandim shu narsalarni. 1 yil oldin o'ylagandim shu narsalarni. Mana boshingiz tushib o'tiribdi. Mana ko'rgilik. Deyatgan bo'lishingiz mumkin. Lekin siz bu yerda yutuqdasiz. Nimaga? Chunki siz hayotingizda shunday bir katta bir nima deydi? Yomonlikni tortib oldingiz. Yomon hayotingizni tortib oldingiz. Shunchalik katta narsani tortib olishga kuch-qudratingiz yetar ekan. Mana shu yomonlikni tortib oldingizmi? Demak, mana shu hissiyotlaringizni xolos tez kelajakka burgan zahoti siz albatta yaxshilarni tortib olasiz. Shu narsani tushunib yetgan inson
bu dünyadaki cüdeyemi katta baktı kolge kirtken buladı. Çünkü bildi da o. Hatasını düşünüp gitti de, kaysı çukurge özünün ayağını basa geldi bilip gitti de, Mana. Невозможно, возможно это. Имкони йо у нас, она özü yok. Demek bizde hayatımızı özgertirişimiz, takdirimizi özgertirişimiz özümüzde kolumuzda iken. Devlet demesi iken, ata-anamız demesi iken. Ata-anası gel, beni okutu koyma yansılar deyip yürüyen. Deyip, ayıkın tönke bir gel, akela, ükela. Kariyere özüyle gel. Çünkü bak, kettak koydu mu, boğuldu. Ata-anayızı Böyle de ana çüyün yendi bu oldu. Özü hareket kılın. Okşu kiranma siz, okumayan basız bu hayat tüketi de gelemez. İntilin, hareket kılın. Karşıdır okumayan başlayıp özünü üstüde işler, muvaffakiyet yerişi bu oldu. Atrafı da karayın. Siz Ali'ye ayıplı kimlerden bir tönkeşini bilmeyi öğrenirsiniz. En asan dersin özü ayıplı bir oyun tönkeşti. En asanı şurada, bundan asan işi yoktu. Hamma qopqora o'zi olib bor. Shunda aybni yuklab qo'yadi. Yo'q, bu bilan bo'lmaydi. Bu bilan inson hech qachon rivojlana olmaydi. Biz qachonki o'zimizni fikrlarimizni o'zgartirib, mas'uliyatimizni o'z zimmamizga olib, meni farovonligim, meni baxtliligim o'zimga, ota-onalarim, yaqinlarim kerak desangiz, keyin o'zi miyada ishlashni boshlaydi, to'g'ri harakat qil deb. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Mana shu darsda birdaniga o'sha pulni berishga qiynalib yurganlarga, studentlarga yoki ishsizlarga gruppa tashkil qildik. Mana shu sekret kinosi, mana shu 28-ta mashg'ulot individual tarzda qanday o'tilsa, gruppa tarzda ham shunday o'tiladi. Gruppa tarzda bo'lgan qulaylik tomonlar juda ham ko'p. Men o'ylab chiqdim, har xil o'yinlar o'tkazamiz, musobaqalar qilamiz. Kerak bo'lsa sovg'a tikaman o'sha sizlarning rivojlanishingiz uchun. Bir-birinlardan kim o'zlariga harakat qilishlari uchun. Maqsad natija faqat bo'ldi. Gruppaga qabul kechadan boshlangan. O'zingizni joyingizni band qiling. Xudo xolasa birinchi marta start oladi. Mana sizga imkoniyat. Bundan ham foydalanmasangiz, dunyodagi eng dangasa odam menman ekan. Shunaqa imkoniyatni menga chiqarib bersa ham men harakat qilmayapman. Pulim yo'qda pulim bo'lganda qatnashadi. Yaxshilab eshitib oling. Pulim yo'q deyish bu pulsizlikning ustanovkasi. Pulsizlikni pulim yo'q degan dasturni miyaga o'rnatib boryapsiz. Ha deganda pulim yo'q bo'ldi. Pulim yo'q bo'lsa nima qilay? Pulim yo'q demasdan Siz qanday qilib qayerdan pul topishim mumkin? Mana shuncha odamlar qatnashyapti. Mana shuncha odamlar natijani olyapti. Men qayerdan pul topishim mumkin? Degan savolni o'zingizga bergan zahotingiz variantlar paydo bo'lishni boshlaydi. Aytingiz, yaxshi ko'rgan ustozingiz kelib qoldi, kitgan narxidami yoki sanoqli. Puli yo'q bo'lsa, yerni taydan bo'lsa ham topasiz siz o'sha yaxshi ko'rgan narsa kelib qolsa. U paytda pulim yo'q deyish ketmaydi. Mana shu bilimni, mana shu sirli texnikalarni qanchalik erta o'zlashtirsangiz, siz shunchalik erta muvaffaqiyatga erishasiz. Erta sirni anglab yetasiz. Mana shuning oldiga qo'yilgan imkoniyatdan foydalanib qoling. Vaqt o'tib ketaveradi, mana o'sha kishi bilan harakat tayyorlanib qoldi. Bahor kelyapti. Ettik yaz keladi, kuch keladi, qish keladi, yana 2020 ketaveradi, umr o'taveradi. Bir yil orqaga qaytib ko'ring. To'xta, men o'zi nima qildim bir yil ichida? Nimani qoyillatdim? Nima ish qildim? Yurtimga qanday foyda keltirdim? Deb o'ylab ko'ring. Menimcha 85% inson o'zini hech nima qila olmaganidan uyalib ketsa kerak. Hech nima qilmayapman, men bir yil shunchaki yashab qo'yibman deb.
Mana shu muridni mana shu holatda yashab murid oxirigacha yashab o'tkazishda Xudoy bizni saqlasin. Hammamiz mana shu yurtimizga kerakli butun dunyoga foyda keltiradigan inson bo'lishni nasib qilsin. Faqat biz harakat qilishimiz kerak buning uchun. Sizlarga omad va muvaffaqiyat tilagan holda Defiqil Consulting Group firmasi asoschi rahbari Tohirjon Isomov bo'ldi. Barchangizga kuningiz xayrli bo'lsin.